Salom do'stlar barchaga. Vue.js dagi darslarimizni yana davom ettiramiz. Biz forumlarda to'xtab qolgan edik. Oxirgi matnda nimani ko'rgan edik? Oxirgi matnda, ya'ni user sign in qilganda yoki sign up bo'yadan sign up page ochgan edik va oxirgi darsimizda o'zini skilllar degan input ochgan edik va bu yerga HTML virgül CSS virgül JavaScript virgül qilganimizda bu yerdan uning userning skilllarini bu yerdan ko'rishimiz mumkin edi. HTML CSS JavaScript. Mana shuni yuqoriga olib qo'yamiz. Hozircha bu narsalar kerak emas. Shunchaki buni yuqoriga olib qo'yamiz. Va boshqatdan ko'rsak, bu yerga yozsak HTML CSS JavaScript. Mana ko'rishingiz mumkin, biz userning skillarini bu yerga kirgizganimizda u birma-ketin for siklda biz bu yerga chiqarib qo'ygan edik. Endi bu yerda cellga kiramiz. Bu yerda UI'ga shunchaki list style type'da nom qo'yib qo'yamiz. Nuqtachalarni qo'yib tashlaydi. HTML CSS JavaScript ne bizda ishlayapti hammasi. Endi videoni o'tgan darsda oldin tugatishda bir narsa aytib o'tgan edim, ya'ni biz bularni ustiga bosganimizda o'chib ketish kerak edi. Ya'ni HTML ustiga bossak yoki CSS JavaScript qaysini ustiga bossak o'sha o'chib ketish kerak edi. Shunaqa funksiya qiladigan funksiya qo'shni o'tgan dars topshiriq bergan edik sizlarga. Agar kimdadir o'xshagan bo'lsa albatta yaxshi. Agar o'xshamagan bo'lsa, ushbu video darsda ko'rsatishga harakat qilaman. Endi nima qilamiz? Sign up kirdim. Teparoqqa chiqamiz. Va birinchi bu yerda bitta metod yaratamiz. Delete skill degan metod yaratamiz va bu yerda tepaga chiqaman va kuchukcha click bo'lganda delete skill degan metod ishga tushsin va o'ziga bitta parametr qabul qiladi. Nima qilamiz? Bu yerdan kelayotgan vfor skill in skills, ya'ni o'zining skilllarini arrayni bu yerda aylanib chiqqanda o'sha skillni o'zini ham bunga berib yuboramiz. Va bu yerdan bu argument bo'lib kirib keladi. Shu yerdan console.log skillni chiqaramiz. Endi ya'ni nima deyapmiz? Bu yerda lini ichida vfor qilib for siklni aylantiryapmiz va click bo'lganda o'sha skill arena aylanib chiqqanda o'sha skillni bu yerda delete skill degan biz metod yaratamiz va o'shanga berib yuboryapmiz va bu yerda uni argument sifatida qabul qilib uni chiqaryapmiz. Ya'ni qaysini ustiga bosilganda o'sha skillni biz konsolga chiqarishga harakat qilamiz. Ketdi. Konsol ochib olaman. Sal pastroq o'tishamiz va ketdi. HTML virgul CSS virgul mana ko'rishimiz mumkin pastdan chiqyapti. JavaScript virgul qo'yganda pastdan tushyapti. Endi HTML ustiga bossam mana ko'rishingiz mumkin konsol o'yinida HTML chiqdi, CSS ni ustiga bossam bu ham chiqdi, JavaScript ustiga bossam bu ham chiqdi. Endi biz uni ustiga bosganda uchib ketadigan algoritmni yozishimiz kerak. Bu uchun nima qilamiz? Bu uchun buni o'chirib tashlayman. Zisni ichidagi skills deyman va buni qaytadan yozamiz. Zisni ichidagi skills nuqta JS o'zini filter degan metodi bor va bu yerga qanaqadir element kirib ketsa va bizga nima deyman?
return deyman. Yani element teng bo'lmagani skill ga. Ya'ni nima qilyapman? This ning ichida skills, ya'ni bu yerdagi biz har birta skill ni kiritganimizda array ga tushadi, skills ga array ga. O'sha array ni filter qilyapman va uni aylanib chiqyapman. Element deb har birta elementini element deb aylanib chiqyapman va bizga nimani qaytaradiman? Return elementi skill ga teng bo'lmaganini. Ya'ni biz hozir birortasini ustiga bossak, o'sha bosilganlardan tashqari bu yog'ini yana array tarzida bizga qaytarib berman ostida. Masalan, bizda birorta array bo'lsa, ko'rishimiz uchun 1 2 3 4 5 degan array bor, buni filter qilyapmiz. Endi biz hozir agar birinchi elementiga bosib qo'ygan bo'lsak, mana teng bo'lmagani birga o'zi bosilgan, bizga 2 3 4 5 ni qaytarib ber degan ma'noda filter metodi shunaqa ishlaydi. Ya'ni birni ustiga bosdimi, bo'ldi, shunga teng bo'lmagan qolganini arrayni bizga qaytarib ber degan. Hozir bu yerda ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, ishlatib ko'ramiz buni. Skill'larni kiritamiz. HTML CSS qasra qo'chamiz. JavaScript. Mana. Endi ustiga bossam HTML o'chdi, CSS o'chdi va JavaScript ham o'chdi. HTML, CSS, virgul, JavaScript, virgul, Angular, Vue, virgul, hammasini kiritdik, ko'rishingiz mumkin. Endi agar men bularni ustiga bossam, klik bo'lganda, ya'ni birorta masalan, men birorta elementda xato kiritib qo'ydim, CSS X bo'lib qoldi. Endi bu xato bo'ldi. Buni o'chirib tashlashim uchun ustiga bossam, bu yerdan o'chib ketadi. Va Vue, Angular, JavaScript, CSS, HTML ustiga bossam ham bular o'chib ketdi. Ya'ni ishlash algoritmini tushuntirib o'tdim. Mana bu yerda ko'rdingiz. Masalan, men birinchi element ustiga bosib qo'ydim. Bu yerda yana yozaman. MongoDB, virgul, React, Node.js. Virgul qo'yganda qo'shilish kerak. Endi ishlash prinsipini tushuntirsam, masalan, men birinchi element ustiga, masalan, men MongoDB ustiga bosib qo'ydimmi? MongoDB ketdi, qolgan arrayni bizga qaytarib ber degan ma'noda filter metodi ishlaydi bizga. Buni bosdim, MongoDB mana o'chdi va qolgan arrayni bizga qaytarib berdi. Filterni o'zini return qiladigan narsasi ham arrayni qaytarib beradi bizga. Oddiy bitta element emas va arrayni o'zini qaytarib beradi. Qaysi ustiga bosilgan bo'lsa, o'shandan tashqari bu yog'ini bizga qaytarib beradi. React ustiga bosildi, Node.js. Mana bizda hammasi to'g'ri ishladi, ya'ni skill'larni o'chirishni ko'rib chiqdik. Endi shu bilan bizda hamma narsa ishladi, ko'rishimiz mumkin. Bu yerdan yana bir tekshirib ko'ramiz. Nima qilamiz? Deporoqqa chiqaman. Bizda nimalar bor? ML bor. Bu yerda chiqaramiz. Mana bu yerda yana bitta div ochaman. Div qilaman, ketdi. Bu yerga ML, undan keyin password. Undan keyin nima bor edi? Ko'ramiz. ML password, position. Position default holda tanlangan front end developer, shu uchun positionni ko'rishimiz mumkin. Mana front end developer turibdi bu yerda. Position turibdi. Endi languages. Languages turibdi, temp skill. Va temp skill degan arrayimiz bor. Array emas bu. Shunchaki o'zgaruvchi. Keyin skills. Buni aylanib chiqdik. Userni qanaqadir dastur tillarini bilsa, o'shani kirgizishi mumkin. Buni beforeda aylanib chiqdik. Endi bittalab yozib chiqamiz. Ketdi. ML ga.
gmail.com değil mi? Şimdi password gel. Test 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? Doğru abi, hazır. Hemen seni detaylı içine alayım. Çünkü bir katordan çıkıp alayım. Bunu hem bunu hem bunu hem alalımız. Language'sini hem okuyalımız. P'nin özü div element bugün için kengi atıp geçirir. Block element bugün için gitti. Şimdi email aa küçükçe gmail.com password get test 1 2 3. Aslında görüşmek mümkün ama malumotlar yazalım çıkayaptı. Bir adam backend developer tanlandı. Kaç tıllarını bilmemiz? İngiliz tili, Rus tili ve Uzbek tili. Mana tıllar ham çıktı ve user'ın skill'ları ne var? JavaScript backend developer bize ketdi. Pastdan Node.js express.js virgül ve MongoDB. Mana koşun ben email password position backend developer kaç tillarni biladi ptichka belgilagani erga keldi ingliz tili rus tili o'zbek tili va biladigan javascript node.js express.js MongoDB va buni o'chirsak ular ham bizda ishlaydi. Ya'ni hamma narsa bizda to'g'ri ishladi. Keladigan ma'lumotlarni biz yozib oldik. Endi faqatgina bizda qoladigan narsa shu sign up'ni validatsiya qilish qoladi. Xudo xolisa keyingi darsda buni batafsil ko'rib chiqamiz. Shu bilan darsimiz o'zining qoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.